أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 40 sura G'afir Makkada nozil bo'lgan 85 oyat. Nihoyat shafqatlik, mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Hamim. Bu kitob yana Qur'on g'olib, hammani bilguchi Alloh tarafidan nozil qilingandir. Alloh gunohni mag'firat qiluvchidir, tavbani qabul qiluvchidir. Allohning azobi qattiqdir, Alloh in'om egisidir, uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Oqibat qaytadigan joy uning dargohidir. Allohning oyatlari, ya'ni Qur'on to'g'risida faqat kofirlar mujodil qilishidi. Ularning shaharlarda berib kelib yurishlariga mag'rur bo'lib ketmagan. Ular yana Makka kofirlardan burun Nuhning qavmi va ulardan keyingi payg'ambarlarga qarshi uyushgan Od va Samudga o'xshash jamoalar payg'ambarlarni inkor qildi. Payg'ambarlarni inkor qiluvchi ummatlardan har ummat o'zlarining payg'ambarlarini halok qilishni qasdladi. Haqni bekor qilish uchun botil so'zlar orqali payg'ambarlar bilan munozir qilishdi. Shuning bilan ularni halok qildim. Mening azobim qandoqkan? Shuningdek yana ilgirki ummatlarga tegishli bo'lgandek Parvardigoringning azobi kofirlarga tegishli bo'ldi. Ular do'zax ahlidir. Arishni ko'tarib turgan va arishning cho'risidagi farishtalar Parvardigorga tasbih etadi. Hamda etadi, uningga iymon etadi. Mu'minlarga mag'firat tilaydi. Ular etadi, Parvardigorimiz sening rahmating va ilming hamma narsani o'z ichiga oladi. Tavba qilganlarga va sening yo'lingga ergashganlarga mag'firat qilgin. Ularni do'zax azobidan saqlagin. Parvardigorimiz, sen ularning ota-bobolardan, ayollardan, avlodlardan yaxshi bo'lganlarni ularga va'da qilgan mangulik jannatga kirgizgin. Sen haqiqatan g'olibsan, hikmat bilan ish qiluvchisan. Parvardigorimiz, sen ularni yomon ishlardan saqlagin. Sen kimni yomon ishlardan saqlaydi ekansan, shubhisizki bu kunda sen uningga rahmat qilgan bo'lasan. Bu cho'ng baxtdir. Shubhisizki kofirlarga Allohning dunyoda sizlarga bo'lgan g'azabi sizlarning oxiratda bir-biringlarga bo'lgan g'azabinglardan eshib tushadi. Chunki sizlar iymonga da'vat qilinatdinglar, lekin iymon etmaydinglar deb nido qilinadi. Ular Parvardigorimiz bizni 2 qitim o'ltirib, 2 qitim tirildirding. Biz gunohimizga iqror qildik. Hamda chiqish yo'li tepilamo deydi. Bu shuning uchundirki, sizlar Allohni bir deb bilishga chaqirilganda buni inkor qildinglar. Agar Allohga sherik keltirilsa, ya'ni Lat, Uzza qatorliq butlarga cho'qinishga chaqirilsanglar, uni tasdiq qilasizlar. Ya'ni ularning ilohligini e'tirof qilasizlar. Hukm yuksak, buyuk Allohga xosdir. Alloh sizlarga qudratining alomatlarini ko'rsatadi. Sizlarga ko'kdan yomg'ir bilan rizq tushirib beradi. Faqat Allohning toatiga qaytgan kishilar Allohning oyatlaridan vaz nasihat oladi. Dininglarni sherikdan va riyodan sap qilgan holda Allohga ibodat qilinglar. Kofirlar yoqtirmagan taqdirdimi? Allohning martabasi yuqoridir, Alloh arishning egisidir. Xaloyiq muloqot bo'lishadigan kun, ya'ni qiyomat kunidan ogohlantirish uchun Alloh o'z hukmi bo'yicha bandalardan qolgan odamga vahiy tushiradi. Ular qabrlardan chiqqan kunda Allohga ulardan, ya'ni ularning ahvolidan, amallaridan, sirlaridan hech narsa maxfiy qolmaydi. Bugun podshohlik kimga xos? G'olib bir Allohga xosdir. Bugun har odamga qilgan amaliga yarasha jazo beriladi. Bugun zulm yo'qdir. Alloh haqiqatan tez hisob og'uchidir. Ularni qiyomat kunidan ogohlantirgan. O'chaqda dillar qo'rqinchning qattiqligidan bo'g'izlarga qoplashib oladi. Ular qayg'u hasratga to'ladi. Zolimlarga yaqin do'st va shafaat qabul qilinadigan shafaatchi bo'lmaydi. Alloh ko'zlarning xiyonatini va dillardagi yoshirin narsalarni bilib turadi. Alloh odillik bilan hukm chiqaradi. Ular Allohni qo'yib ibodat qilayotgan ma'budlar hech narsaga hukm chiqarishga qodir emas. Alloh haqiqatan bandalarning so'zlarini anglab turg'uchidir, ularning ishlarini ko'rib turg'uchidir. Ular zaminda sayr qilib, ulardan ilgari o'tganlarning oqibatining qandoq bo'lganligini kuzatmadimi? Ular bo'lsa zaminda kuch-quvvat va yodikorliklar, ya'ni uy imorat qurish jihatda bular yana sening qavmingning kofirlaridan ustun edi. Gunohi tufaylidan Alloh ularni jazoladi.
ularni hech ahadi Allohning azobidan saqlab qololmadi. Bu shuning uchundirki, ularga payg'ambarlar ro'shan mo'jizalarni olib kelgan edi. Ular ishonmadi. Shuning bilan Alloh ularni jazoladi. Alloh haqiqatan kuchlidir, Allohning azobi qattiqdir. Biz Musoni mo'jizalarimiz bilan, ro'shan dalil bilan haqiqatan Fir'avnga, Hamonga va Qorunga avatdiq. Ular Musoni yolg'onchi, sehrgar deyishdi. Musa ularga dargohimizdan haq, ya'ni payg'ambarlik bilan kelganda, ular Musa bilan iymon etganlarning o'g'illarini naslini quritish uchun o'ltiringlar, ayollarni xizmatga selish uchun qoldiringlar dedi. Kofirlarning hili-mekri faqat barbod bo'ladi. Fir'avn aytdi: "Meni qo'yib etinglar, Musoni o'ltiraman. Musa o'zini mendan qutuldirish uchun Parvardigorini chaqirsin. Men haqiqatan Musoning dininglarni o'zgartib etishidan yoki zaminda, ya'ni davlatda qalaymaqonchilik tug'dirishdan qo'rqaman." Musa aytdi: "Men haqiqatan mening Parvardigorim va sizlarning Parvardigoringlar bo'lgan Allohga sig'inib, hisob kuni, ya'ni qiyomat kuniga ishonmaydigan har bir mutakabbirning ziyonkashlik qilishidan panoh tilayman." Fir'avn xondoniga mansub, iymonini yo'shirgan bir mu'min odam aytdi: "Sizlar Parvardigoringlar Alloh degan kishini o'ltiramsizlar? Halbuki u sizlarga haqiqatan Parvardigoringlarning dargohidan ro'shan dalillarni olib keldi. Agar u payg'ambarlik da'vosida yolg'onchi bo'lsa, yolg'onchiligining ziyni uning o'zigidir. Agar u rostchil bo'lsa, u sizlarni qo'rqitgan azobning bir qismi sizlarga keladi. Alloh haqiqatan haddidan oshgan yolg'onchini hidoyat qilmaydi. Ey qavmim, bugun saltanat sizlarning elikinglardadir. Misr zaminida sizlar g'olibsizlar. Agar bizga Allohning azobi kelsa, uningdan qutulishga bizga kim yordam beradi?" Fir'avn aytdi: "Men sizlarga faqat nemini to'g'ri deb qarasam, shuni maslahat beraman. Sizlarni men faqat to'g'ri yo'lga boshlayman." Mu'min odam aytdi: "Ey qavmim, sizlarning Nuh, Ad, Samud qavmlariga o'xshash va ulardan keyingilarga o'xshash jamoalar uchirgan jazoga uchrashinglardan qo'rqaman. Alloh bandalarga zulm qilishni xohlamaydi. Ey qavmim, men sizlar uchun haqiqatan qiyomat kunidan ansirayman. U kunda do'zax azobining dahshatidan qo'rqib, orqanglarga chekinsizlar. Sizlarga Allohning azobidan hech qutuldiruvchi bo'lmaydi. Kimki Alloh uni gumroh qiladi ekan, uni hidoyat qiluvchi bo'lmaydi. Shak shubhisizki, ilgari sizlarga Yusuf Allohning dargohidan ro'shan mo'jizalarni olib keldi. U olib kelgan dalildan sizlar hamon shaklandinglar. Toki u vafot bo'lganda dalil pakitsiz holda Alloh uningdan keyin hargiz payg'ambar avatmaydi dedinglar. Alloh gunohda haddidan oshguvchini, dinda shaklanguvchini mushundoq ozdiradi. Allohning oyatlari ustida o'zdiriga Alloh tarafidan kelgan hech qanday dalil bo'lmasdan qarisiga janjallashadiganlar Allohning dargohida va mu'minlarning nazarida qattiq nafratga qoladi. Buzg'unchilik qilib, iymondan bosh tortgan, bandalarga zo'migarlik qilgan har qanday odamning dilini Alloh mushundoq pechatlab etadi. Fir'avn vaziri Hamonga: "Ey Hamon, menga bir egiz bino sog'in, uning bilan men darvozalarga, osmonning darvozalariga yetishim mumkin. Shuning bilan men Musoning ilohini ko'ray, men haqiqatan Musoni yolg'onchi deb gumon qilaman" dedi. Fir'avnga uning yomon amali shundoq chiroyli ko'rsatildi. Fir'avn gumrohligi tufaylidan hidoyat yo'lidan ma'ni qilindi. Fir'avnning hili-mekri butunlay barbod bo'ldi. Fir'avn xonadonidan iymon etgan kishi aytdi: "Ey qavmim, sizlar menga agishinglar. Men sizlarni to'g'ri yo'lga boshlayman. Ey qavmim, bu dunyo tirikchiligi faqat vaqtlik foydalanishdan iboratdir. Oxirat haqiqatan mangulik qarorgohdir. Kimki bu dunyoda biror yomonlikni qiladi ekan, uningga oxiratda shuningga loyiq jazo beriladi. Mayli er bo'lsin, mayli ayol bo'lsin, kimki o'zi mu'min turib biror yaxshi ish qiladi ekan, ana shular jannatga kiradi. Jannatda ularga hisobsiz rizq beriladi. Ey qavmim, menga nemiki sizlarni men do'zaxdan qutulishga da'vat qilyapsam, sizlar meni do'zaxga da'vat qilyapsizlar-ku. Sizlar meni Allohni inkor qilishga, men bilmaydigan narsalarni uningga sherik keltirishga da'vat qilasizlar. Halbuki men sizlarni g'olib, bandalarning gunohlarini nihoyatda mag'firat qiluvchi Allohga da'vat qilaman. Haqiqatan sizlar meni uningga, ya'ni butga ibodat qilishga chaqirsizlar, uning dunyo va oxiratda o'ziga ibodat qilishga chaqirgani yo'q.
bizning oxir boradigan joyimiz Allohning dargohidir. Gumrohlikda haddidan oshquvchilar ahli do'zaxdir. Sizlarga azob nozil bo'lgan chaqda sizlarga aytgan so'zimning rostligini eslaysizlar. Men ishimni Allohga topshiraman. Allah haqiqatan bandalarni ko'rib turg'uvchidir. Allah uni Fir'avn jamasining suiqastlaridan saqladi. Fir'avn jamasiga eng yomon azob tushdi. Ular atdigini oqshimi o'tqa to'g'rilanib turdi. Qiyomat qoyim bo'lgan kunda, ey Fir'avn jamasi, azobning eng qattig'iga do'zax o'tiga kiringlar deyiladi. O chaqda ular do'zaxda o'zaro munozirlashadi. Ojiz agashguvchilar, hakavur agashtirguvchilarga shubhisizki, biz sizlarga agashgan edik, bizdan do'zax azobidan bir qismini ib tashlay olamsizlar deydi. Hakavur agashtirguvchilari shubhisizki, biz hammamiz do'zaxdadirmiz. Allah haqiqatan bandalarning orasida hukm chiqadi deydi. Do'zaxdagilar do'zaxga muvakkil farishtalarga, sizlar Parvardigoringlarga duo qilinglar, u bizdan bir kunlik azobni yeniklasa ekan deydi. Ular yana do'zaxga muvakkil farishtalar, payg'ambaringlar sizlarga ro'shan mo'jizlarni epkanmaganmidi deydi. Ular yana kuffarlar, ha, epkagan edi deydi. Ular yana farishtalar, sizlar duo qilinglar, lekin kofirlarning duosi foydasizdir deydi. Shak shubhisizki, biz payg'ambarimizga, mu'minlarga hayoti dunyoda va farishta, payg'ambar va mu'minlardan bandalarning amallariga guvoh bo'ladigan guvohchilar hozir bo'ladigan kunda albatta yordam qilamiz. O kunda kofirlarning o'zlari foyda bermaydi. Ular la'nat kuchiraydi. Ular oxiratning azobiga duchor bo'ladi. Shubhisizki, biz Musoga hidoyat ato qildik. Isroil avlodiga kitob, yana Tavratni meros qilib berdik. O aql egalari uchun hidoyatdir va nasihatdir. Ey Muhammad, mushriklarning yetkizgan arziyatlariga sabr qilgin. Allohning sana va sening tavallaringga yordam berish va'dasi haqiqatan haqdir. Gunohingga istig'for etqin. Oqshimi atdigini Parvardigoringga hamd bilan tasbih etqin. Shubhisizki, Allohning oyatlari ustida o'zlariga Allah tarafidan kelgan hech qanday dalil bo'lmasdan qarisiga janjallashadiganlarning ko'kraklarida faqat kibr bor. Ular Allohning nurini o'chirishdan iborat maqsadiga yetolmaydi. Allohga sig'inib, ularning sharridan panoh tilegin. Haqiqatan Allah hammani anglab turg'uvchidir, hammani ko'rib turg'uvchidir. Osmonlarni va zaminni yaratish albatta insonlarni yaratishdan ko'p qiyindir, va lekin insonlarning ko'pchiligi buni uqmaydi. Amo bilan ko'zi ko'radigan odam, ya'ni mu'min bilan kofir barobar bo'lmaydi. Iymon etgan, yaxshi amallarni qilgan odamlar bilan yomon ish qiluvchi odamlar barobar bo'lmaydi. Sizlar oz vaz nasihat olasizlar. Qiyomat cho'qim keladi. Uningda shak yo'q. Va lekin insonlarning to'lisi uningga ishonmaydi. Shuning uchun ular o'lgandan keyin tirilishni, qiyomat kuni beriladigan mukofot bilan jazoni inkor qiladi. Parvardigoringlar aytadi: "Menga duo qilinglar, men duoyinglarni qabul qilaman, tilakinglarni beraman." Shubhisizki, mening ibodatimdan cho'ngchilik qilib bosh tortadiganlar xorolda jahannamga kiradi. Kunduzi ishlab yetgan org'inlikdan aram elishinglar uchun Allah sizlarga kechini qorong'u qilib yaratdi. Tirikchilik yo'lida harakatlanishinglar uchun kunduzni yo'riq yaratdi. Allah insonlarga haqiqatan marhamatlidir, va lekin insonlarning to'lisi Allohning ehsoniga shukr qilmaydi, Allohning marhamati va ne'matlariga nonko'rlik qiladi. Ana shu Allah sizlarning Parvardigoringlardir. Hamma narsani yaratgandir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Qandoqmi Allohga ibodat qilishdan butlarga ibodat qilishga burilib ketsizlar, Allohning oyatlarini inkor qilganlar hidoyatdan va haqiqatdan shundoq burilib ketadi. Ey Muhammad, qavmingning Allohning oyatlarini inkor qilganligiga qayg'urib ketmagin. Ulardan ilgari o'tganlarmi shundoq qilgan. Allah sizlarga zaminni turalg'u, osmonni bino qildi. Sizlarni suratga kirgizdi. Suratinglarni chiroyli qildi. Sizlarga turli pok narsalarni rizq qilib berdi. Ana shu Allah sizlarning Parvardigoringlardir. Olamlarning Parvardigori, Allohning barkati buyukdir. Allah hayotdir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Dininglarni sherikdan va riyodan sap qilgan holda uningga ibodat qilinglar. Jimi hamd sana olamlarning Parvardigori Allohga xosdir. Ey Muhammad, aytqinki,
Parvardigorimdan menga ro'shan dalillar kelgan chaqda sizlar Allohni qo'yib ibodat qilayotgan butlaringlarga ibodat qilishdan ma'ni qilindim. Olamlarning Parvardigoriga bo'ysunishga buyurildim. Alloh sizlarni, ya'ni otanglar Odam alayhissalomni tuproqdan, uning avlodini oldi bilan obimanidan, ondan laxti qondan yaratdi. Ondan o sizlarni onanglarning qornida buvoq oltinglarda chiqardi. Ondan kuch-quvvat va aqlda kamolat yeshi qiron vaqtinglarga yetisizlar. Ondan qiyrisizlar, ba'zanlar burun vafot etib ketisizlar. Ondan sizlar muayyan vaqtgacha yashaysizlar. Sizlar Allohning qudratining dalillarini tushungaysizlar. Allah tirildirishga va o'ldirishga qodir. O bir ishni qilishni iroda qilsa, uningga vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi. Allohning oyatlari ustida janjallashayotganlarni ko'rmadingmi? Ular qandaqmi hidoyatdan gumrohlikka burilib ketadi? Ular kitobni, ya'ni Qur'onni inkor qildi. Payg'ambarlarimizga biz nozil qilgan mo'jizalarni inkor qildi. Ular uzoqqa qolmay inkor qilganliklarining oqibatini biladi. O chaqda yana do'zaxga kirganda ularning bo'yinlarida taqoqlar va zanjirlar bo'ladi. Ular qaynoq suvga so'rab kiriladi. Ondan o't ko'ydiriladi. Ondan ularga Allohni qo'yib sherik keltirgan ma'budlaringlar qayerda deyiladi. Ular o ma'budlar o'zlarini bizdan chetga oldi, balki biz ilgari hech narsaga ibodat qilmaydik deydi. Alloh kofirlarni shunday gumroh qiladi. Bu azob sizlarning ziminda haqsiz ravishda gunoh qilib, pul molni harom yo'llarga sarf qilganinglar uchun xushal bo'lganliginglar va haqqa urib ketganliginglar uchundir. Sizlar do'zaxning darvozalaridan kirib, u yerda mangu qilinglar. Mutakabbirlarning joyi nima degan yomon. Ey Muhammad, qavmingning seni inkor qilganligiga sabr qilgin. Allohning ularni azoblash to'g'risidagi va'dasi haqiqatan haqdir. Sana biz ularga va'da qilgan azobning bir qismini ko'rsatsak, bu Allohning va'dasiga vafo qilganligidandir. Yoki seni uni ko'rsatishdan burun vafot qildirsak, ular bizning dargoyimizga qaytariladi, qiyomatda ular azobga duchor bo'ladi. Sendan ilgari biz haqiqatan nurg'un payg'ambarlarni avatdik. Ularning orasidan sana bayon qilib berganlarimizmi, bayon qilib bermaganlarimizmi bor. Hech qanday payg'ambar Allohning iznisiz bir mo'jiza keltirmaydi. Allohning amri, ya'ni qiyomat kelgan chaqda kishilarning orasida adolat bilan hukm chiqariladi. Bu chaqda haqqa qarshi turg'uvchilar ziyon tortadi. Minishinglar va go'shtlarni yeyishinglar uchun Alloh sizlarga hayvonlarni yaratdi. Ular sizlarga nurg'un foyda keltiradi. Ularga minib dilinglarga pukkan hojatinglardan chiqsizlar. Quruqlikda yuk taqilringlarni ularga otsizlar. Dengizda kemalarga qochilaysizlar. Allah sizlarga qudratining alomatlarini ko'rsatdi. Sizlar Allohning qudratining qaysi alomatlarini inkor qilsizlar, ular zaminda sayr qilib, ulardan ilgirkilarning oqibatining qandoq bo'lganligini ko'zatmadimi? Bulardan ularning soni ko'paydi. Zaminda kuch-quvvat va yodikorliklar, ya'ni uy imorat jihatda bulardan ustun edi. Ularning qo'liga keltirgan narsalari ularga asqatmadi. Ularga payg'ambarlarda ro'shan mo'jizalar bilan kelganda, o'zlarida bor ilm bilan faxrlanib, payg'ambarlarni inkor qildi va masxir qildi. Ularga o'zlari masxir qilgan va kelsa deb oldirgan azob nozil bo'ldi. Ular bizning azobimizni ko'rgan chaqda, biz bir Allohga iymon etdik, biz burun Allohga sherik qilganlarimizni inkor qildik dedi. Bizning azobimizni ko'rgan chaqda aytgan iymonining ularga foydasi bo'lmadi. Bu yana azobni ko'rganda aytgan iymonning foydali bo'lmasligi Allohning bandalari orasida tutgan yo'lidir. Bu chaqda kofirlar ziyon tortquchi bo'ldi.